Assalomu alaykum, Karavan korxonasi mijozlari. Ko'rishlari mumkin, муслиновый жатка постель imizni обзор ini boshlab oldim. Ko'rib turganlaringdek, birinchi расцветка si shunaqa kapaleli, kapali printlari tushirilgan, juda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan расцветка sini обзор ini boshladik. Bu постель imiz o'zi 2 donagina расцветка da chiqqan. Keyingi обзор imda albatta sizlarga unisi расцветка sini ham ko'rsatib beraman. Ko'rishlari mumkin, постельный бельё yimiz 2 kishilik, простыня, пододеяльник, ikkita наволочка si bor. Пододеяльник i hamda наволочка lari 5 chokli bo'ladi. Materiallari муслиновый жатка, eng premium качество da bo'lgan постельный бельё desam adashmagan bo'laman. Yuvib-yuvib ishlatasizlar, ranglari ocharmaydi, катушка bo'lmaydi. Kir mashinalarga solib, yuvib-yuvib ishlatasizlar. Sizlar uchun yillar davomida xizmat qiladi, Xudo xohlasa. Men bunga garantiya beraman. Качество lari premium качество da, размер lari uyaltirib qo'ymaydigan размер larda. Eng asosiysi, пододеяльник ini orqa tarafida замок lari bo'ladi. Bemalol ichiga ko'rpalar solib, одеял lar solib, xohlasalaring o'zlarini ham ishlatishlaring mumkin. Качество lari juda ham zo'r. Premium качество da desam adashgan bo'laman. To'g'ri, bu premium качество da emas, premium Pro Max desam to'g'ri bo'ladi. Bemalol xarid qilib olishlaring mumkin. Sarpolar uchun qizlarimiz sarpolariga eng original постель qidirib yurgan opa-singillarimiz to'g'ri Karavan korxonasiga murojaat qilib, ushbu постель imizni xarid qilib olishlaring mumkin. Didi nozik, injiq opa-singillarimiz uchun ham ushbu постель imizni tavsiya qilaman. Расцветка si umuman tanlamaydi, yosh tanlamaydi. Yosh kattalarga, yoshlarga birdek tushib ketadi. Remont tanlamaydi, расцветка tanlamaydi. Uyingizdagi xohlagan jihozingizga moslab xarid qilib olishingiz mumkin. Eng asosiysi, bu постель ni dazmol qilib yurmaysiz. Dazmol qilishga erinadigan opa-singillarimiz uchun, sizlar uchun ham zo'r постель mana shu bo'ladi. Kir mashinaga solasiz, yuvasiz, quritasiz, mazza qilib ishlataverasiz. Umuman dazmol qilishni keragi yo'q. Matolari муслиновый жатка, dazmolga muhtoj emas, mazza qilib ishlatasizlar. Yillar davomida sizlar uchun, Xudo xohlasa, ancha xizmat qiladi. Karavan korxonasi Qo'qon shahrida joylashgan, 12 ta viloyat bo'ylab pochta доставка xizmatlarimiz ishlab turibdi. Bemalol Karavan korxonasiga murojaat qilib, заказ laringni amalga oshirib olishlaring mumkin. Постель imiz narxlariga keladigan bo'lsak, постель imizni shunaqa chiroyli упаковка lari bilan birgalikda, qaranglar, упаковка lari kamida 50 dollarlik постель larni ko'rinishini beradi. Качество siga keladigan bo'lsak, качество si 50 dollar, 100 dollarlik постель lar bilan bemalol raqobatlasha oladi. Xitoy, Turkiya постель laridan качество si premium bo'lsa premiumki, ulardan past emas. Bemalol Xitoy, Turkiya постель lari bilan raqobatlasha oladi. Размер lari, качество lari bo'yicha qo'rqmasdan xarid qilib olishlaring mumkin. Постель imiz mana ko'rinishlari, o'zlaring mana kommentariyada yozib ketsalaring bo'ladi. Ko'rinishi kamida 50 dollarlik постель ni ko'rinishlarini beradi. Biz bu постель imizni klientlarimiz uchun, obunachilarimiz uchun, bilasizlar, har doim Karavan korxonasi yangi chiqqan mahsulotlari uchun скидка, chegirmalar e'lon qiladi. Biz ushbu постель imizni Karavan korxonasi mijozlari uchun narxlarini atiga 225 ming so'mdan qilib belgilab qo'ydik. Bemalol Karavan korxonasiga murojaat qilib заказ berib olsalaring bo'ladi. Lekin biz yanada klientlarimizni, obunachilarimizni, kuzatuvchilarimizni o'ylagan holda shu videoga bitta layk bosib ketsalaring, ushbu постель imizni 225 ming so'mdan sotmoqchi bo'lgan постель imizni atiga 165 ming so'mdan xarid qilib olishlaring mumkin. Bu постель ni, bu качество da bo'lgan постель ni bu narxlarga boshqa hech qayerdan topolmaysizlar. Premium Pro Max degan постель laringdan bitta заказ qilmoqchiman deb to'g'ri админка larimizga murojaat qilib yuboraverasizlar. 225 ming so'mdan sotiladigan постель larimizni sizlar uchun atiga 165 ming so'mdan aksiyaga qo'yib yubordik. Olib foydalanib qoladigan joyi. Sarpochilar, sotuvchilar, админка lar tezda aloqaga chiqib заказ berib olmasalaring, bunaqa постель larni boshqa hech qayerdan topolmaysizlar. Tugab qolsa xafa bo'lib yurmanglar. Karavan korxonasi Qo'qon shahrida joylashgan, bemalol заказ beraverasizlar. Xohlasalaring do'konimizga kelib, ko'rib, qo'llaring bilan ushlab ko'rib xarid qilib olishlaring mumkin. Качество lari premium качество da bo'lgan, grammaji eng toza жатка муслиновый постель lar Karavan korxonasida mavjud. Bemalol xarid qilib olishlaring mumkin. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib ketinglar, kommentariyada o'z fikrlaringni yozib qoldirishlaring mumkin va bu videoni to'y qilayotgan, постель qidirib yurgan tanishlaringga jo'natib qo'yishni ham unutmanglar. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun sahifamizga obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizdan uzoqlashmagan holda bizni kuzatishda davom etinglar. Karavan korxonasi sizlar uchun har doim xalq xizmatida.